Ha yoki yo'q? Ular menga hozir mantiqan savol beryapti-da. O'zi chekasanmi deyapti. Yoki o'yinni ichida sen chekasanmi deyapti. Agar men hozir yo'q chekmayman desam, hozir chekib turibman. Ha, chekaman desam, to'g'ri javob bergan bo'laman, lekin haqiqatda chekmayman. Lekin hozir chekyapman. Lekin o'zi chekmayman. O'yinni ichida chektirib tashlashdi hozir majburan. Lekin chekmayman. Demak, haga boramiz. Ha. Nima qilay? Chektirib yuborishding-ku, ha. Eshikni och, qani? E? Kim bu? Yana bosamiz. Yana chekyapti. Lekin endi chekmayman deyishim kerak. Mana o'zgarib qoldi. Opam bor edi mana. Nima? E, брат ga chektirib yuborsam, ha, брат ga chektirib yuborsam bu. Sen chekasan. Yo'q, chekmayman.